Siz ham menga o'xshab tuxumlarni po'chog'ini tashlab yuborarmidingiz? Endi bu videomdan keyin aniq po'chog'ini ham tashlamaydigan bo'lasiz. Qaynab turgan suvlarimizga po'chog'imizni solib olamiz. Bitta qaynab chiqqandan keyin to'kib yorib, listga terib olamiz. Va 200 gradusda 10 daqiqacha qo'yib quritib olamiz. Tepa pastini yoqib quritdim va blender yoki choperga solib, yaxshilab maydalab, xuddi videoda ko'rsatilgandek kukun holatga kelguncha maydalashda davom etamiz. Idishga solib oldim. Endi chirik bosib yotgan qozon yoki cho'michlaringiz, cho'g'inlaringiz bo'lsa, bitta shundan foydalanib artib tozalab ko'ring. Hech qanaqa azilit va chistollarsiz bemalol tozalaysizlar. Men boshida bu videoni Instagramda ko'rganimda uncha ishonmadim, lekin sinab ko'rmasam bo'lmaydi dedim. Qarasam, haqiqatda effekti bomba qizlar. Bunaqa rezultat to'g'risi kutmaganimdan chirik choyni ham ko'ryapsizlar. Yaxshilab ozginagina ishqaluvdim, bir pasda oppoq berdi. Hech qanaqa perchatkasiz, ximikatlarsiz, tabiiy usulda. Albatta bu videoni dugonangizga, yaqin opa-singizga jo'natib qo'ying. Videoda o'zingiz ko'rib turibsiz, baho berasiz. Like bosib, kommentariyada izoh qoldirishni unutmang.